O'lib ket, апа-buvingni o'lib ket. Asillashdim, брат. Qoch. Короче, bolalar, hammaga assalomu alaykum. Bolalar, mana shu Felix. Xullas, bolalar, bugungi videoda ikkita golemi uylarini обзор qilamiz, lekin ana yerda maxluq turibdi. Ну, okey, bo'lmasa nima ham qilardik. Janob golem, sizda biron bir qurolmi, nima yo'qmi? Va alaykum assalom. Ну, короче, так, bolalar, bugungi videoda mana shu uylarni обзор qilamiz. Ну да, bo'lmasa mana bu, lekin zombi oldin yo'qotish kerak. A, стоп. Bolalar, когда голова диплом нихуя не нужен. Bolalar, nima o'zim qiynab o'tiribman. Короче, bolalar, xo'p, bo'lmasa qaysi uydan boshlaymiz, bismillah deb. Ну, давай birinchi oddiy golem uydan boshlaymiz, a. Keyinchalik esa multimillioner golem uydan boshlaymiz. Okey, assalomu alaykum. Ну, конечно. Ну, okey, uyingizni ko'ryapman. Ну, нормально uyga o'xshab. Bo'lmasa boshladim, bismillah deb, bolalar, okey. Bu, короче, кузница. Lekin golemni кузница si, ну, ancha kattaroq ekan, lekin bu sezyapsizlarmi, bolalar? Man sezilyapti lekin va okey, ichkariga kirsak, hamma qanaqadir g'alati hidlar kelyapti. Ну, bolalar, bilmadim, uy обзор qanaqa video, qanaqa bo'lishi kerak. A, lekin albatta kompyuter. Lekin ideal, bolalar, ishoninglar. Bemalol ham ishlarni bajarib, ham ish qilish. Ну, чётко mana bunaqa bo'ldi. Qanaqadir xazina xaritasi, dush, ну, bilmadim, qani suv sepadigani? Mana shuni o'zimi? Ну, okey va кровать. Ну, нормальный, bola, нормальный. Albatta, bola, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, a. Ну, nima bu? Ё-моё. Ha, bo'ldi, buni ochish kerak ekan, a. Okey. Let's go. Ё-моё, bola, nima bola bu? Qanday tepaga chiqib qolsam bo'ladi hozir man? Okay, let's go. Nimaga, bolalar, bu yerda кровать чересчур ko'p? I don't know, lekin u yerda qanaqadir qiziq narsa bor ekan. Давайте. Ё-моё, qani? Qani, yopilla. Yapilla habibi. O, ana. Ну, man uchaman deydi-yu bolalar. Diqqat, do'stlar, bizda juda ham katta muammo bor. Biz naqd 98% odam obuna bo'lmay kuzatar ekan. Bu juda ham katta muammo, bolalar. Hozir kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Like bosamiz, sizning bitta obuna bo'lishingiz biz uchun juda ham katta motivatsiya bo'ladi. Keyin Telegram kanalimda konkurs ketmoqda. Bu konkursga qatnashib qo'yinglar. Telegram kanalimiz mana ekranda. Ya'ni kuchukcha Felix MC. Albatta hammangizga konkurs omad va albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu foizlarni tezroq kamaytirish kerak. Xuddi shunaqa bo'ldi, to'g'rimi? Okey, bolalar. Bu yerda nimagadir кровать ko'p. Ну, давай borib so'rab olamiz. A, janob golem, nimaga tepada кровать ko'p? Короче, bor, ko'pincha бомж larga uy beraman mana shu yerdan. Ya'ni yoshlarga joy. Ha, bo'ldi. Demak, u бомж lar uchun кровать lar. Ну, lekin yaxshi ekan, бомж ham o'ylarkan bizani oddiy golemimiz. Ну, okey, va mana yerda sandiq, sandiqlardagi narsa manga edi. Boshida aytishgandi, запись yoqishimdan oldin va qanaqadir kiyim. Ну, bilmadim, bolalar, nima? Nima? Loy kiyim? Ha, bilmadim, lekin bola loydan qilingan ekan, manimcha нормальный, to'g'rimi? Men yerda ovqat. Otvor. Bola, bekor ichibman что-то, lekin ta'mi yoqmadi. Umid qilamanki, qorinni sekin qorinni og'ritmaydi deb umid qilaman. Okey, bo'lmasa, janob golem, menga hamma narsa yoqdi. Va xo'p, ularni sizga qaytarib beradigan bo'lsam, ana endi janob millionerga o'taman. Ruxsat beradigan bo'lsangiz. Albatta, bolalar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Kimni uyi ko'proq yoqyapti? Ну, hozirchalik faqatgina oddiy golemkini sizlar ko'rdik. Ana endi multi mazafaza golemnikini. Ну, salom. Okey, bo'lmasa janob, bilmadim ismingiz nima, короче, bo'lmasa boshlaymiz обзор ni. Ну, okey, bolalar. Hamma yoq, mayt nimaga yopiq? Maslahatim ochmabdi, lekin afsusdasan. Afsuslanaman, nimaga ochman? Ochadigan joy bo'lgandan keyin nima? Нихуя не понял. Стоп, стоп, mayli, кровать olaylik. Кровать ni ol. Janob, nimaga bu? Nima voy bu, ey? Okey, давай spam bot qo'yaylik-da. Mana bu nima bitta? U как bu bitta tushish bilan? Нихуя huvo, bolalar. Bu qanaqangi suv bo'ldi? U nechi pul turadi o'zi bu suv? Ukam To'xtab turing, hozir so'rab turing. Bolalar, shunchalik oson bo'lishi mumkinmi? Qaranglar, bitta tegish bilan o'ldirib qo'yapti. Ну, брат, bu necha pulli suv? Короче, ukam, buni o'zim Braziliyadan заказ qildirganman. 122 000 dollar. 122 000 dollar, нихуя. Buni tezroq yopib qo'ymaydigan bo'lsak, hammani o'ldirib qo'yadi bunaqa ketishda. Ko'ryapsizlar, bitta tushish и все, o'lib ketasizlar. Man nima dedim? Hali teganim ham yo'q, shundoq tepasidan o'tirib o'lib qoldim. Короче, bola вообще dahshat suv ekan. Va man yopib qo'ysam maylimi? Video ketib qolyapti bekordan bekorga shuncha vaqt. Albatta, bola, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Okay. Let's go, my buddies. Oy, man tepaga chiqmoqchiman oddiygina. Nigger. Okay, bola, albatta kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Что-то mani motivatsiyam tushib ketyapti va что-то asabim buzilyapti lekin. Bilmadim, sal insof bilanda bitta endi chiqaman desam, tepaga o'ldirib qo'yyapti, o'ldirib qo'yyapti. Okay. U va nihoyat, bola, qutuldik. Ya billa habibi. Okay, bola, давай bir joyimizni qichitmasdan kiramiz va bu yomon suv ekan, bilib oldik. Bekorga o'rab qo'yilmagan ekan va pechkalar обычный. Oh my God. Oh my God, texnologiya. Texnologiya, motherfucker, texnologiya. Texnologiya. Texnologiya, texnologiya. Axshidinin. Texnologiya. Bo'pti, bo'pti. Okay, bolalar. Короче, texnologiya yo'q. Vau, bola, juda atmosfera bomba-yu. Mana bu bor ekan keyin. Vau! Issiqda ketadi-yu bolalar yotishdan такое. Ну, bir joyga muzdagina havo kelib turar ekan. Ну, umid qilamanki, boshimni qaranglar, bolalar, milliy santimetr olib ketgan sochimni kesishiga va qanaqadir bu yerda nima desam bo'ladi, bolalar. Ну, ideal stream xona deyarli, to'g'rimi? Bola, mayli, bitta veb kamera olib qo'ysak bo'ldi. Bemalol stream qilsa ham bo'laveradi, to'g'rimi? Mana shu нормальный kompyuterga o'xshayapti, Mi Volt-da, bu нормальный kompyuter. Xo'p, lekin mana bu ham финдиперский такой texnologiyali stol ekan. U kompyuterim нормальный kuchli bo'lsa kerak. RTX 4090 yoki 5090mi? RTX 4090, hozir so'raylikchi, стоп. Janob, kompyuteringizni video kartasi qanaqa? Umi, xo'p, RTX 5090 Ti. Nima? Bola, tasavvur qilishinglar uchun hozir undan video kartalar 2000 dollar turadi. Ну, вообще. Чётки, xo'p, maytazin. Стоп, bu yerda zina, bu yerda narvon. Nimaga kerak bular? Ikkalasi ham bitta vazifani bajaradi-yu. Ну, bilmadim, bola, endi mani ham shunaqa pulim ko'payib ketsa, onasini emsin. Mana shunaqa qildiraman. Zerikandi bu yoqdan, bu tarafdan zeriksam bu tomondan. Ye, bolalar. Va atrof o'rab qo'yilgan такой, bolalar tushib ketmasligi uchun, lekin bola bemalol maytga oyoqini qo'yib turgan holatda ko'tarib, yabbilla habibi tushib ketishi mumkin. Ну, bilmadim, bolalar. Lekin menga бомж i chiqishi ozgina yoqqan, такой texnologiyali do'kon vositalar olib chiqib qo'yadi. Bilmadim, bolalar, endi boylar shunaqa обычный yoqtiradi, to'g'rimi? Ё-моё, namuncha uzun. Anavi bolam uzun degandan не то fikrga boraymiz. Uzun skameyka ekan. Нихуя. Нихуя, bolalar. Нет, супер просто, bolalar, qaranglar. Супер просто. Mana bu yerda sandiq bor ekan biz uchun. Ух ты, чё-то, bolalar, gol emas, такой, nima desam bo'ladi, mashq qilib, такой mana bonkalarni ishirib va mana yerda oppa, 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 ya, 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 ta, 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 ta. Такой, lekin чёткий yoqdi menga va mana nima? Ё-моё. Yeah, baby! Yeah, albatta, bola, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz va layk bosib qo'yamiz. Ё-моё, bola, qaranglar, hozir респект ko'rsataman. Респект. Ko'ryapsizlarmi, texnologiya, короче. Okay, bu, короче, batut menga yoqdi. Va mana yerda sandiqda biz uchun tayyorlangan narsalar. Ну, shunaqa narsa yoqadi bolalar, millionerlarni. Qimmatroq va qanaqadir, nima desam bo'ladi, zo'rroq narsa qo'yadi, onasini emsin. Okay, ну, lekin baribir oddiy обычный golemniki ham uncha yomon emas, to'g'rimi, bolalar-da? Va xo'p, bularni ko'rganmiz biz, onasini emsin. Buni shunday yopib qo'yadigan bo'lsak, buni shundoq yeymiz и всё, bolalar. Biza, короче, endi Terminator. Qilich qaranglar kattaligini, 3 ta tiqib olaman deydi. 3 tishli nayza, короче, bolalar. Ну, bularni sinab ko'rishga maxluqlar kerak-da. Okay, bolalar, biza hozir maxluq oldik, lekin mana yerda bitta братан bor ekan. Ну, чё там, моя братан? Mahkam, что ли? Ha. Ну. Okey. Братан, makkami, что ли? Bu yoqqa kel, qo'rqoq дух. Ko'ryapsizlarmi, bolalar? Дух da onasini ham. Ketib qolyapti kibr. Ha, короче, bolalar, так, biz nima qilmoqchi edik, bolalar? Ну, mana bunaqangi mahsulotda. O, чё там, моя братан? Ye, ye. Ё-моё, bolalar. Короче, mana bu magmali qilich kuydirib yuborar ekan. Xo'p, урон necha ekan? 6,5. Ну, нормальный, bolalar. Чуть-чуть. Nima qildim hozir? Ha. Bolalar, men hozir nima qildim? Tushunmadim yoki sizlar ham ko'rdinglarmi? Mana bu bloklarni yo'q qilib yubordim men hozir. Нихуя не понял, bolalar. Ну, bilmadim, bolalar, что такое. I don't know, bolalar, короче. Okey, bo'lmasa. Нихуя, хуа, bola, qaranglar, bitta zarba. Okey. Давай. Ko'ryapsizlarmi, bola, bitta zarba и hammasi o'lib ketadi, qaranglar. Ana, ana, ana. Salaqa tankanlaring birinchi. Ey, help, help, ey. Nimaga bilan suvaranglar? Нихуя, хуа, bolalar. Anu qatanga qol, anu, братан. Ну, I don't know, menga вообще farqi yo'q. Okey, ana endi mana bu qilich. Nada, bu ham, bola, manimcha magmali такой. Voy! O, san один kallaring nima bu? Yaqinlashma ham. Apa, buving hammasi tiqilib olganmi, bolalar? Bor, yo'qol, man bu yerdan ketdim, onasini yemsin. Bola namuncha sal один kallaring oy. Va maytda bari, bola, kamalili narsa чёткий da, to'g'rimi, bolalar? Baribir kamalili narsa чёткий. Ну, bolalar, biz bu video bilan hech nimani targ'ibot yoki bir narsani qo'llab-quvvatlamoqchi emasmiz. Bu oddiygina video va Minecraft qo'tochida. Ну, okay, my buddies. Okey, lekin biri, bolalar, нормальный ataka. Ha, bu nima bo'ldi yana? Tushunmadim, bolalar. Xo'p. Bu qanaqa bucket diamond? Короче, bola, bagli ha diamond ekanmi, bilmadim. Нормально bo'lsa kerak, ishlatib ko'rdik, to'g'rimi? Ну, давай, bolalar, ko'ringlar, ana qanaqa qiyinmiz a. Sallachi boru insonlar ezorlaring. Ha, sizda baxir bizada boshqa narsalar ham bor-u, ey. Aniqroq boshqa qilichlar. Sal, ё-моё. O't ko'p emas ekan, sani yorib yuborardim, ishon. Ну, да, bolalar, buni ishlatish uchun bizga Endermanning ko'zi kerak. Ha, lekin bizda Endermanning ko'zi yo'q. Atakasi 7,5 ekanda, bolalar, uncha emas. Undan ko'ra mana bu yaxshi, onasini yemsin. Okey, ya'ni endi bemalol Buni chiqib olsak. Yeah. Men yovuzman. Yopib qo'y endi buni. Ha. Yopib qo'yish kerak endi buni, bolalar. Man yovuz emasman, ha, hazillashdim man. Ya billa habibi. Ko'ryapsizlarmi? Qo'rqmayman man такой, bolalar. Xo'p, o't 11 ataka, eng baland manimcha 13 ataka bilan apapvini hammangni izvorlaring, ishon senlar. Izvordilaring просто так. Okey, bor yo'qol, bor yo'qol, bor yo'qol, bor yo'qol, bor yo'qol. Ha, mana u negr chiqaryapti, bolalar. Ну, oldin ham bilgandim, biroz sizlar aytmaganimni, bolalar. Ну, okey. Nima qila olasan, братишка? Nima qila olasan, ey? Birga bir aqling kammikan? Ну, короче, bola, nima ham qilardik? Hammaga xayr, o'sha Felix bo'ldim va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' salomat bo'linglar. Такой. Yeah, baby. Короче, bolada hammaga albatta keyin kommentariy yozib qoldiringlar. Kim yutdi? Sizlarga, masalan, kimni uyi yoqdi va qaysi uyga necha balldan berasizlar? Masalan, man Короче, bola, masalan, man обычный uyga 10 dan 7 va boyga 10 dan 8 beraman. Chunki bunda texnologiya bor. Anavi sakraydigan. Manga o'sha judayam yoqdi. Ya'ni man bor texnologiya va boyigida esa ana shunaqangi sovg'alar bor. Yoqqan taraflaridan. Endi bola nima, endi hamma o'ziga yoqqan narsa aytadi, to'g'rimi? Да, mana texnologiya такой, bolalar, va mana bunga ham bor ekan, lekin mana bu ham. Да, bolalar, короче, shu, да, shunaqa. Okey. Va man tiqilib qoldim, tiqilib qoldim, tiqilib qoldim. Sakrab, insof bilan kelaring, ey, nima uy? Qoch, qoch, Felix. Ё-моё. Zombilar to'dasi eloti butun boshli. Okey. Come on in. Bo'ldi, easy ku, bolalar hammasi. Короче, bolalar, hammaga xayr, men o'sha Felix bo'ldim. Easy. Easy squad. Hamma yig'ilib turganda. Easy, bolalar, easy просто. Короче, да, bolalar, hammaga xayr. O'tir, mana shu o'ldirib yubordik-da. Ma, ma, ma. Ma, subba.